Erkak kishi ko'chani odami. Erkak ko'chada o'ynash kerak. Uyga kirib ololmay qizlarga o'xshab. Masalan, men har kuni ertalab ko'chaga chiqaman, shomdan keyin uyga kiraman. Ey o'g'iljon, qani uyga kiringchi. Hozir kelaman. Bor. Erkak uyga kirib ketdi. Ey dada, jichcha neto vaziyatga solib qo'ydingiz-da mani. Ha, nima bo'ldi, o'g'iltoy? Mahalladagi vallarga hayot haqida saboq berib turadi. Sabog'ingizni qo'ying, o'g'iltoy. Центр ga tushib, dehqon bozor eshigini tagidagi joydan маркировка go'sht olib kelasiz, boring. Odil quvasoy olti ariq yashnadir rishton, Farg'ona go'zalsan, Farg'on. E, tirrancha, mashina tezda nima qilyapsan? Urib yuborganda nima bo'lardi hozir? Amaki, pulimingiz bo'ldingiz. Boshqa bahona topolmadingmi? Aka, маркировка go'shtingizdan berar ekansiz, dillamaydilar. Hop, necha kilo beray uka? Necha kilo olsam ko'mir qo'shib berasiz? 3 kilo. Ha, bo'lmasa 3 kilo torting. Rahmat. Tararariraram, tararariraram. Qirmizi olma shirin bo'larkan, yarim oy. E, tirrancha, balonim qani?